Assalomu alaykum, Mirjalolov kanalining hurmatli obunachilari va biz muntazam ravishda kuzatib borayotgan akkalarimiz va durushbozlarimiz. Mana bugun 30 noyabr 2021-yil Yangon viloyati Darda qishlog'ini hayvon narxlarini ko'rsatib o'tganmiz. Ko'ringlar, video yoqsa like bosib o'zingizlar fikrlaringizni kommentariyga yozib qoldiringlar. Ekranning pastida o'zimning karta nomerim bor. Bemalol sponsorlik qilmoqchi bo'lsangizlar, bemalol shu kartaga pul tushirsangizlar bo'laveradi. Qanday bo'lmasa biz videoni boshladik. Marhamat, tomosha qilinglar. Kunjara 4200 ekan. Yaxshi ekan. Kepe neç pul dedi sizga? 2.5 ming. 2.5 ming. Men muhtoj emas, simichga makka aralashmi? Bu ham 2.5 ming. 2.5 ming ekan, men muhtojsi. Zo'r ekan bu ya. Yaxshi ekan. 2800 dan kechki bank. Mollar bahorga 120 kadir. Qancha bu? 3.5 ming. 3.5 ming. Aralashmachi? 3 ming. 3 ming so'm. Bu kuch maydasi. Nomerdan qo'yib ketaylik aka, oladigan odam bo'lsa telefon qila. 99 li 489 6389 ha, mana shu aytib o'tirgan nomerlar telefon qilsanglar mana. Mana 60 kg makka ekan, kechgacha nami bor, mana qup quruq bahor makka ekan. Bemalol telefon qila olasizlar. Bo'ldi aka. Buni necha puldasiz? 2.5 dedingiz-a? 2.5. Bu ham 2.5 ming, olmoqda bu makka ketayapti, bu aralashgan. Kepe mana kunjara. Siz ham nomeringizni qo'yib ketaylik unda aka. 90 li 253 34 75. Mana shu aytib o'tilgan nomerlar telefon qilsanglar mana. Kunjara, Kepe, Omoqda bor, mana Makkalar ham bor, mana telefon qila olasizlar. Arzonroq qilib berasa o'qtimga. Bo'ldi aka, rahmat aka. Yurtdoshlar, mana Dardamol bozori keldik. Xudo xolasa mana kichkinaroq, yoshroq xunajilardan video semkani boshladik. Mana shu xunajilda hozir mana 3.850 000 so'm savdo qildi, eng balanti. Hozir sotishmadi. Aytirish narxi 5 000 so'm o'zmoskan bor ekan, yoshiga to'lgan yoshroq ko'chat xunajilardan. Ko'rib turganlaridek bo'lim endi. Yaxshi. 5 000 so'm kam bor ekan, 3.850 000 sotishmadi mana shu xunajilni. Hurmatli yurtdoshlar, mana ikki novosni ko'rdik, ikkosini bittasini olib ketishyapti. Ikkala novosdan 9.100 000 so'mga olishdi, 91 ga. Mana bu sherigi ham yaxshi ekan, ko'rib turganingizdek normal ekan. Bu sherigi kattaroq ekan mana. Jon Novosdan 91 ga olishdi. Bu sherigini chiqarib olsa, ko'rasizlar. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana bo'g'oz sigirni ham ko'ringlar mana. 3ta tuqqan ekan, 4-siga bo'g'oz ekan hozir. 6 ta moyli, 7 oylikka yaqinlashib qolgan bo'g'oz ekan, ko'rib turganingizdek yaxshi baqishgan, azgina set boshi zo'r. Mashina hozir ertalab 7 million so'm savdo qilish o'tgan, yana sotmadi ekan. 7 million so'm hozir yangi. Har bor kelib savdo qilishadi ekan endi. Ko'rib turganingizdek yaxshi ekan. 7 million so'mga sotilmayapti mana shu bo'g'oz sigir. 4-siga bo'g'oz ekan. 3ta tuqqan sigir, etboshi yaxshi, o'rta holatda, ko'rib turganingizdek sifatli, chiroyli, o'zining zaydari qora sigirlardan. Hurmatli yurtdoshlar, mana novoslarni ham ko'ringlar, u sotilgan variant emas. Agar sotilib qolsa yana bir video qilib qo'yamiz, baraka bo'lgandan keyin. Hozir savdo qilishyapti mana shu kulrang qo'ng'ir novos bilan nariyog'idagi oldidagi qora novos. Ikkosiga hozir 20 100 000 so'm savdo qilishyapti, ikkalasi sotmayapti. Novoslar yaxshi, yoshi mana shu 1 yashardan o'tib 2 yashariga borib qolayotgan novoslar, etboshlari o'rta holatda, yaxshi semirtirishgan orqali baqishgan emlab mana novoslar ko'rishlari, ko'rib turganingizdek yaxshi. Bo'ylari o'rta bo'y. 1.10 chiqsa kerak, 1.10, 1.15 chiqadi. Mana qora novosa men yaxshi ko'rib turganimdek normalda. Ikkosini hozir 20 million 100 000 sotishmayapti. Aytilish narxi 23 million so'm kam bor ekan. Mana hozir. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana novosni ko'ringlar, mana joylar o'zimiz qora novoslardan. Mana shu novosga hozir 6 million 400 000 so'm savdo qilishyapti, ikkala sotmayapti. Biz akalarimiz ham ko'rsatib qo'yamiz, mana savdolashyapti, mana ko'rib turganingizdek normalda. O'zimiz ham olib qo'ying degandan keyin 6 400 000 so'm savdo qilyapti, ikkala sotmay turibdi. Agar hozir sotilib qolsa yana bir video qilib qo'yamiz, baraka bo'lgandan keyin ko'rasizlar, xudo xolasa 6 400 000 sotmay turibdi. Donora tog'aga bo'ldi, mana donoraga savdomi salom aytishyapti. Hurmatli yurtdoshlar, mana shu yerda 2ta novoz baraka bo'libdi, sotilibdi 2ta novoz, ko'rib turganingizdek normal ekan. Ikkosi ham holati zo'r mana. Novoslar bor ko'rinishlari. Ko'rib turganingizdek normal mana. Bu novoz ham semiz ekan mana. Ko'rib turganingizdek yaxshi. 1 yasharli, 2 yasharga bor qolayotgan novoslardan. 2ta novoz 17.5 ga baraka bo'libdi mana.
Hozir ikkinchisini ko'rsatib o'tyapmiz, uni ipini alishtirishyapti, hozir alishtirib bo'lgandan keyin video qilib qo'yamiz, ko'rasizlar. Mana ikkinchi novos mana. Ipini alishtirishi bo'lishdi, mana ikkinchi novos ham normal ko'rib turganingizdek yaxshi. Bu novos ham 7.5 yil olishdi. Hurmatli do'stlar, bu xunaji nimadan sotilgan variantlardan ko'rib turganingizdek mana holati yaxshi ekan. 4700 000 so'mga baraka bo'libdi mana sotilgan variantlardan. 4700 000 ga baraka bo'libdi mana shu xunaji. Bo'lar baland faqatcha azg'iroq ekan. Mana hurmatli do'stlar, mana novosni ham ko'ringlar mana 15 200 000 so'm savdo qilishdi, ikkilar sotmadi mana. Ko'rib turganingizdek yosh ham 3 yashar ekan, savlati ham katta. Har qalay semirtirib baqishgan, bo'ylari ham baland. Holati zo'r ekan. Hozir yonbosh tarafdan ham ko'rsatib o'tamiz. Mana novoslar, katta novoslar mana. Zo'r ekan. 15 200 000 ga sotishmayapti. Savlati ham katta, etboshdan zo'r yaxshi semirtirishgan, bo'ylari 1.30 chiqib qolsa kerak. Bo'y baland novos ekan. Mana novoslar ko'rinishlari. Hurmatli do'stlar, mana xunajilar ko'ringlar. Ikkosi yosh. Yetim hoji xunajilar ekan, mana ko'rib turganlaridek ham jazg'iroq ekan, noziroq ekan. 43 savdo qildi, ikkalasini jub 4300 000 so'mga sotishmayapti. 2 150 000 so'mdan tushayotgan bo'ladi. 2 150 000 dan sotishmayapti mana shu xunajilarni, mana ko'rib turganlaridek yosh xunajilar. 4 oylik, 5 oylik yoshroq xunajilar mana. Bo'ldi mana, hurmatli yurtdoshlar, mana novosni ko'ringlar mana. Mana shu novos hozir 7 400 000 so'm savdo qilishyapti, ikkalasi sotmayapti. Lekin novos yaxshi ekan, holati zo'r. Pardasi zo'r ekan. Bir ham yashalik novos mana 7 400 000 sotishmayapti mana shu novos. Holati zo'r ekan. Mana hurmatli do'stlar, mana qashqa novoschani ko'ringlar, mana ko'chatli yosh novoschalardan buzoqcha. Mana 3 000 so'm savdo qilishdi, ikkalasi sotmayapti mana shu novoschani. 3 000 so'mga. Aytilish narxi 3.5 oz-moz kam bor edi. Mana novosni ko'ringlar, mana shu novosni 77 ga sotmayapti mana ertalab savdo qilishadigan yaxshi. 7700 sotishmayapti mana. Holati zo'r ekan novos. Ko'rib turganingizdek semiz ekan, tosh ham yaxshi. Zo'r ekan. Savdo qilishyapti yana. Hurmatli do'stlar, mana novos, ola novos ekan, mana 4.5 ga baraka bo'libdi mana. 4500 000 so'mga. Rahmat aka, mana shaqa o'tib olaman endi. Mana sotilgan variantlardan. 4500 000 so'mga sotilib. Yaxshi ekan mana. Buni sotib qo'ydi mana. 1 310 000 so'mga olishdi mana. 1 310 000 so'mga mana shu sotib qo'ydi olishdi. Mana bo'ylari picha pastroq, lekin etoshi yaxshi ekan. Dumbasi bor ekan. Ko'rib turganingizdek normal. 1 310 000 so'mga baraka bo'libdi. Qo'llar ko'ringlar, mana bo'g'oz qisirlari ham bor ekan, toshlari yaxshi ekan, dumbalari bor. Mana shularni nechta qildi yapsa ekan? Savdo qildimi? 14 mi? 14 savdo qildim menga mana. 14. Holati yaxshi ekan, normal ekan. Mana hurmatli yurtdoshlar, mana semiz qo'chqarda mana sotilgan variantlardan. Mana shu qo'chqar mana 100 ming so'm ekan, 3 million so'mga baraka bo'libdi. 2 million 900 ga baraka bo'libdi mana. Sotilgan variantlardan semiz. Yaxshi, yaxshi ekan mana. 2900 ga baraka bo'libdi mana. Mana hurmatli do'stlar, mana sotiladigan qo'ylar bor, o'zimni qo'ylarim mana ko'rib turganingizdek yaxshi. Etoshlar o'rta holatda. Bo'g'oz jazg'iroqlari ham bor lekin orada. Kimdan-kim olmoqchi bo'lsa, bo'g'oz qo'y, bemalol telefon qila olasizlar. Nomerda ekranga yozib qo'yaman o'zimni nomerim. Bemalol telefon qilsanglar, xudo xolasa kelishilgan holatda beramiz. Qo'ylar o'rta holatda ko'rib turganingizdek yaxshi. Dalaga haydaganimiz shuncha tikan bosib qolibdi. Mana